2013-yil bo'lsa, Lacetti 2013-yil. Dumi yomon deydi bu. Mashina. 60 necha yurgan edi? 63 ming, 86 ming, yani. 86 ming yurgan. 86 ming kilometr yurgan. Mashina zo'r holatda, 13. Kraska yo'q bunday. Hech yerinde yo'q kraska. Do'stlar, Masalan, kolonkalar ham qo'yilgan. Shumkam bo'lgan mashina. Shumkam bo'lgan, kolonkalar ham bor. Mashina taxt turibdi. Bahosi Kolon ham toza ko'rib bozorga keldi. Покрышка lar ham 4 ham toza qo'yilib bozorga keldi. Buni bahosi 100 3 million. 103 million so'mdan kelishiladi. Do'stlar, 103 million so'mdan. Xolos etdi. Telefon nomerini ayting. 99'dan 99 dan 718 718 68 68. 68 68. Zo'r Lacetti.